firibgarlik jinoyati jamiyat rivojiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Fuqarolarni og'ir ahvolga solib qo'yadi. Bu jinoiy qilmish o'zgalar mulki yoki mulkka bo'lgan huquqiga tajovuz qilish yo'li bilan amalga oshiriladi. Aniqroq aytganda, firibgarning o'zganing mulkini qonunga xilof ravishda o'zlashtirish maqsadida jabrlanuvchini aldash yoki uning ishonchini suiiste'mol qilish orqali sodir etiladi. Aldash yo'li bilan firibgarlik sodir etish bu mulkdorga yolg'on ma'lumotlar yetkazish yoki haqiqiy faktlarni yashirish. Yuridik fakt va voqealar bo'yicha mulkning sifati va narxi haqida yolg'on xabarlar berish. O'zini mansabdor shaxs yoki huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimi sifatida tanishtirish kabi xatti-harakatlarda yorqin namoyon bo'ladi. Ishonchni suiiste'mol qilish esa mulk egasi bilan ishonchli munosabatlar o'rnatish. Keyinchalik esa bundan g'arazli maqsadlarda foydalanishdan iborat xatti-harakatlardir. Ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini o'zlashtirish jinoyatini moliyaviy piramida misolida tahlil qilaylik. Moliyaviy piramida tashkilotchisi omonatchilarga katta miqdorda daromad va'da qiladi. Hattoki dastlabki kezlarda olingan mablag' evaziga foizlarni to'lab beradi. Foizlarni to'lash yangi omonatchi hisobidan amalga oshiriladi. Pul oqimi to'xtagan zahota piramida qulaydi va omonatchilar pul mablag'i yoki boshqa mulkidan mahrum bo'ladilar. Moliyaviy piramida domiga ilingan fuqarolar naqd pullarni yoki boshqa qimmatbaho buyumlarni o'z xohishlari bilan firibgarga topshiradilar. Bunday muammoli vaziyatning yuzaga kelishida avvalo jabrlanuvchilarning aybi mavjudligini ta'kidlash joiz. Ular katta miqdorda mulkiy naf ko'rish, ya'ni qisqa muddatda boyib ketish ilinjida qaltis ishga qo'l urishadi. Natijada esa firib tuzog'iga ilinishadi. Jabrlanuvchilarning egri yo'ldan qaytmasligi, qisqa fursatda boyib ketishiga urinish, mumay daromad orttirish istagi moliyaviy piramidaning hozirgi qadar mavjudligi, ehtimol hech qachon barham topmasligiga asosiy sabab ekanini alohida qayd etish lozim. Moliyaviy piramida shaklida sodir etilganlik firibgarlik jinoyatini barchaga ma'lum bo'lgan Ahmadjon Tursunboyevga oid jinoyat ishi misolida ko'rishimiz mumkin. Huquq himoyachilari, xususan tergovchilar va sudyalarning fikriga ko'ra, firibgarlar o'zini tutishi, aql farosati, dunyo qarashi, fikrlash doirasi bilan boshqa turdagi g'arazli jinoyatlarni sodir etuvchi, ya'ni o'g'ri, talonchi, bezori shaxslardan birmuncha farq qiladi. Firibgar jinoyatni sodir etishda makr-xiyla ishlatish yo'li bilan odamlarni o'ziga jalb qiladi. Ularning ishonchiga kirib, aldov yo'li bilan o'zining qing'ir maqsadini amalga oshiradi. Sud amaliyoti shuni ko'rsatadiki, firibgarlik jinoyati aksariyat hollarda fuqarolarning noo'rin istaklari natijasida sodir etiladi. Jabrlanuvchi firibgarga to'liq ishonish oqibatida o'zining aldanib qolganini sezmay qoladi. Shu bilan birga firibgarlikning kelib chiqishiga ayrim fuqarolarning tez boyib ketishiga va buning uchun ma'lum imtiyozlar yoki qimmatbaho buyumlarni noqonuniy o'zlashtirishga harakat qilishlari ham sabab bo'ladi. Bunday jabrlanuvchilar huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar bera olmaydilar. Firibgarlar ham bu holatni yaxshi bilishadi va bu ularga qo'l keladi. Shu sababli Oliy sud plenumining 2017-yil 11-oktyabrdagi firibgarlikka oid ishlar bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi qarorida qator hollarda muayyan maqsadlarga qonunchilikda belgilangan tartibga rioya etmagan holda erishishni istagan jabrlanuvchilarning xulq-atvori firibgarlik sodir etilishiga shart-sharoit yaratib berayotganligini e'tiborga olgan holda surishtiruv, dastlabki tergov organlari va sudlar bunday g'ayriqonuniy harakatlarga nisbatan tegishli huquqiy baho berishlari, shuningdek, kelajakda firibgarlarning firibgarlik holatlarini oldini olish uchun bunday harakatlardan kelib chiqqan oqibatlarni ommaviy axborot vositalarida keng yoritishlari lozimligi ta'kidlangan. Yuqorida nomi qayd etilgan Oliy sud plenumining qarori sudlarning e'tiborini yana bir muhim jihatga qaratgan. Ya'ni taraflar o'rtasida tuzilgan kelishuvdan kelib chiqadigan majburiyatlarni bajarmaslikda firibgarlik jinoyatining tarkibi bor yoki yo'qligiga aniqlik kiritish g'oyatda muhimdir. Misol uchun, ikki shaxs og'zaki kelishuvga erishgan yoki qarz shartnomasi qonuniy rasmiylashtirilgan. Ammo qarz oluvchi kelishilgan muddatda qarzni qaytarishdan bosh tortgan yoki ayrim obyektiv sabablarga ko'ra
og'ir kasalligi, sharoitlar o'zgarishi va boshqa majburiyatini bajara olmagan. Bu kabi vaziyatlar plenum qarorida belgilanganidek, o'zgalar mulkini egallashda qonunga xilof holatlar bo'lmaganligi tufayli firibgarlik deb baholanishi mumkin emas, chunki qarz kelishuv yoki qonuniy rasmiylashtirilgan shartnoma asosida berilgan. O'zganing mulkini egallashga nisbatan qasd mavjud emas. Shu sababli shartnomadan kelib chiqadigan majburiyatlarni bajarmaslik nizo sifatida baholanib, ular faqat fuqarolik yoki iqtisodiy sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Keling shu o'rinda sud amaliyotidagi firibgarlik jinoyati bilan bog'liq statistik ma'lumotlarga e'tibor qarataylik. 2020 yilda jinoyatchilar sudlari tomonidan 5466 nafar shaxsga nisbatan firibgarlikka oid 4328 ta jinoyat ishi ko'rib tamomlangan bo'lsa, joriy yilning 1-choragida bunday toifadagi 2498 ta jinoyat ishi 3129 nafar shaxsga nisbatan ko'rib chiqildi. Albatta, ushbu ko'rsatkichlar firibgarlik jinoyati umumiy jinoyatlarning salmoqli qismini tashkil etayotgandan dalolat beradi. Shu sababli ushbu jinoyat kelib chiqishining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlarni yanada kuchaytirishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Achinarlisi shundaki, aholining turmush farovonligi ortgani sayin o'zganing mulkini aldash va ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zlashtirishning yangi usullari yuzaga kelmoqda. Shu boisdan ham firib to'riga ilinib qolmaslik hamda moddiy va ma'naviy zarar ko'rmaslik uchun avvalambor fuqarolarning o'zlari e'tiborli bo'lishlari kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.